Assalomu alaykum. Mana bugun kecha abituriyentlarimiz imtihonlarni topshirib chiqishdi. Dastlabki savollarga qarab ulardan fikr almashinib, qisqacha shu haqida mulohaza yuritib ko'ramiz. Asosan yangi savollarga e'tibor qaratishni ma'qul topdik. Nazariy savollar har doimgidek o'sha 1 yillik o'tlar tushgan, qon aylanishdan tushgan, sistem uzuvchi qushlardan tushgan, buni o'qigan, tayyorgarlik ko'rgan abituriyent albatta qiynalmasdan yecha oladi. Yangicha masala turi, o'zimizga yoqqan savollarni qisqacha tahlil qilib ketishga harakat qilamiz. Mana misol uchun, odatda DNK masalalari savol tushganda grafik emas, matnli yozuvlar bilan kelardi. Keyin masala ishlanishga ma'lumotlar bilan to'ldirilgan bo'lar edi odatda. Endi hozir yangicha biz eshitgan masalalarimizni ko'ryapmiz. Grafiklar, diagrammalar ishlatilyapti. Bu birinchi marta ko'rgan o'quvchiga qiyinday tuyulishi mumkin, aslida u ham oson yechsa bo'ladigan masala turi hisoblanadi. DNK haqida quyidagi RNK DNK tuzilishidan quyidagi bir grafik masala bizni e'tiborimizni tortdi va unga ko'ra mana bu XY o'qlari ko'rinishida deylik, birinchi RNK bir zanjirli bo'ladi va RNK bo'yicha uni nukleotidlarini sonini ko'rsatib ketishgan faqat chizmada quyidagicha. Masalan, adenin, guanin, uratsil, sitozin. Endi DNKimizda uratsil bo'ladi albatta. Ularni esa sonlari quyidagi o'qlar bo'yicha, deylik, 100 ta. Deylik, 150 ta. 100 ta, 220 ta deylik. Quyidagi ko'rinishda kelyapti. Grafik ko'rinishda kelyapti. Va uni berilishi shu rasm asosida, grafik asosida shu RNK sintezlanishiga javobgar bo'lgan DNKning hamma nukleotidlar sonini toping yoki hamma nukleotidlarini emas, bittasini DNKdagi deylik guanin sonini toping degan savol bo'lsin. Va shu masalada yangicha bo'lgani uchun, lekin o'sha siz o'rgangan, siz bilgan ma'lumotlar asosida tuzilgan bu. O'zingizni o'sha bilganlaringizni qo'llagan holatda buni topsangiz bo'ladi. Demak, biz bilamiz, RNK bu DNK asosida sintezlanadi. Adeninler neşte iken? 100 ta iken. Guaninler neşte iken? Hop, guanin yukarıda 220 ta iken. Uratsilçi 200 ta iken. Sitozin 150 ta. RNK'ni yig'ib oldik nukleotidlarni. Xuddi shu RNK DNKga qarab sintezlanganligini bilgan holatda qo'sh spiralni topib olamiz. Qo'sh spiralda, demak, sitozinning to'g'risiga guanin, uratsilga endi bu yerda adenin, guaninga sitozin, adeninga timin bo'ladi DNKda. Demak, bir zanjirga qarab turib DNKni ikkinchi zanjirni ham tuzib olamiz. Demak, bu zanjirda 3 vodorod bog'i bilan bog'langan sitozin, 2 vodorod bog'i bilan bog'langan timin, yana 3 vodorod bog'i guanin va adenin. Sonlari xuddi shu RNK bilan mutanosib holatda bo'ladi. Demak, mana bu ikkalasi 150 tadan, bu ikkalasi 200 tadan, bular esa 220 tadan, bular esa 100 tadan. Endi sizga DNKni umumiy nukleotidlar sonini toping desa, hammasini qo'shib qo'yasiz. Yoki ular orasida masalan sitozinni toping desa, bu yoqda 220, bu yoqda 150. Ko'pchilik abituriyentlarimizda shu yerda bitta zanjirni qarab bittasini qo'shib qo'yish holati bo'ladi. Bunday xatolik yo'l qo'ymaslik kerak. Albatta ikkala zanjirni maslahat beramiz, to'liq to'ldirib olishingizni.
Har qanday savolga javob berishdan oldin albatta DNKni to'liq zanjirini tuzib olish kerak va shunda siz adashmaysiz. Demak, shundagina siz misol uchun guanin so'radi 150 220 qo'shib qo'yamiz ikkala zanjirdagini yoki adeninni so'radi DNKdagi 200 100 300 ta ekan demak ikkala zanjirdagini qo'shib qo'ysak. Mana shunday yangicha savollar tushgan, bizni e'tiborimizni tortgan grafik ko'rinishida berib. Chunki biz bilamizki, oldingi masalalarda o'tgan yilgi DTM savollarida bu masalalar boshqacharoq, oddiy matnli ko'rinishda bo'lar edi. Yana bir masala logichni bir masala e'tiborimizni qaratdi. Shu bugun ertalab imtihondan chiqqan o'quvchimiz bizga taqdim qildi va eslab aytib beryaptiki, DNKdagi barcha nukleotidlar sonini deyapti. Deylik M harfi bilan belgilab olgan. RNKdagi barcha nukleotidlar sonini N harfi bilan belgilab oldik. Va ular asosida sintezlangan oqsildagi aminokislotalar sonini esa deylik O harfi bilan belgilab oldik. Va endi topinchi qaysi tenglik to'g'ri degan matematik ifodalar berilgan. Va matematik ifodalarga ko'ra qaysi ruptasida mana bunday ifoda bor. M plus N taqsim O 1ga teng degan ifoda bor. Yoki 2M minus N taqsim O teng 1 degan ifoda bor. Yoki yana bir ifoda bor. M minus N taqsim O barobar deylik to'g'ri degan ifoda bor. Endi eslashimiz bo'yicha bizda yana bir ifoda bor edi. Oxiri 9 edi adashmasam, boshida. Xo'p. M plus N taqsim O teng 9. Adashmasam, ana shunday ifoda ham bor edi. Endi biz ishlab chiqishimiz kerak bo'ladi. Endi buni ko'rib matematika bo'lib qoldi yoki qanaqa qilib ishlayman deb o'tirmasdan siz o'sha o'zingiz o'rgangan bilimlarga tayanib faqat shu belgilarni sonini olsam yo'li son berib oling. Misol uchun deylik. Misol uchun buni 5 ta deb olsangiz, undan 3 marta ko'p bo'ladi nukleotidlar DNKda, RNKda, demak 15 ta. A DNKda undan 2 marta ko'p, 30 ta. O'zingizga qulay bir son berib oling. Misol uchun qo'yib chiqsangiz, qaysidir ifoda to'g'ri chiqadi. M 30 bo'lsa, N 15 bo'lsa, 45 bo'ladi. O 5 bo'lsa, 45 5 ga bo'lsak 9, demak to'g'ri javob. Deylik qolganlari noto'g'ri bo'l, albatta bittasi to'g'ri bo'ladi. Qolganlarini qo'yib chiqsangiz, boshqasi son chiqib qolaveradi. Misol uchun hozir harflarni tekshirib ko'rish mumkin. Masalan, M 30 bo'lsa, 15 ayirsak 15 bo'ladi. 15 ni 5 ga bo'lsa to'g'ri chiqmaydi. Yoki misol uchun 32 ko'paytirsak 60, 15 ni ayirib olsak u o'zi 5 ga bo'lsa, demak 45 5 ga bo'lsa 1 chiqmaydi. Istalganidan qo'yib ko'rsangiz to'g'ri chiqmaydi qolgan variantlar. Mana shunaqa savollar ham yangi bo'lib turibdi hozircha. Ertalab tushgan savollardan biri bu. Yana qanday savol tushgan? Yana bizni diqqatimizni tortgan bir savol bor. Odatda bedabargi strukturasi bilan mana bu RNKni nukleotidlari berilardi. Deylik misol uchun uratsil, uratsil deylik guanin bo'lsin. Keyin DNKni beryapti. Qo'y spiralini beryapti-da. Yoki bir zanjirini adashmasam bir zanjiri bor. Va bir zanjiridagi nukleotidlar ketma-ketligini beryapti. 3ta 3ta qilib. Misol uchun deylik 3ta 3ta ketma-ketlik qilgan.
Keyin raqamlar bilan bergan. Mana bu 3talik 1, bu 3talik 2, bu 3talik 3, bu 3talik 4. Va javoblarda buning komplementar bunga bu komplementar bo'ladigan nukleidlar ketma-ketligi qaysi raqam bilan ifodalangan? Tipo shunga o'xshagan savol tushadi. Sizga mana bulardan birini beradi. Birinchisi, ikkinchisi, uchinchisi, ili to'rtinchisi. Demak, siz buni qo'yib ko'rasiz, albatta, oddiy bu. Guaninga sitazin, uratsizga adenin, uratsizga adenin. Demak, 4-chi qator bizga javoblarimizga to'g'ri kelar ekan. Demak, bizda hozircha shular, yana bizni kuzatishda davom eting. Hammangizga omad. Rahmat.